o'yini kerakli bizga bo'lgan burchakdan chiqazib yuborishyapti va hattoki u nokni qabul qilib olishi mumkin edi. Birinchi qabul qilib olingan nok bu yutqizilgan fight bo'lishi mumkin. Ehtiyot bo'lish kerak bundan. Yigitlar iftar loqapida qoldi. Granata qizdirilyapti ikkita o'yinchi tomonidan ham. Glory ehtiyot bo'lish kerak. Glory Klax tomonidan granata uloqtirildi va Klax qanaqa qilib yashayapti u. O'ta loqapida. Yana bitta granata. Endi nok. Juda yaxshi. Glory birinchi nokni amalga oshirdi. Smoklar bor, transportlar bor, safe holatda. Ular yurishni boshlashdi. Klax nokda. Bunga chalg'igan yigitlarimiz chap qanotdan yurishni boshlashdi. Glory yana bitta nokni amalga oshirdi. Birga 3 Arkret O'zbekiston uchun top 1ni qo'lga kiritmoqchi. Va Arkret 3-1 holatda bo'ldi bu top 1. Arkret yigitlari. Mana u biz kutgan damlar. Mana u biz xohlagan natija. Zona o'ynadi. Bizdan omad rosa qochdi ikkinchi kunda. Va ana o'sha ikkinchi kun uchun comeback mana boshlandi. Ikkinchi kartani o'zidanoq Erangilni o'zidayoq